Assalomu alaykum, Nержавейка obunachilarimiz. Bugun yana bir xonadonimiz, ya'ni O'sh shahri hamma bilgan O'nadirda shunaqa chiroyli va природа joylik dachaga o'xshagan uyimizni balkoniga нержавейка перила larni o'rnatib berdik, do'stlar. Bu ushbu перила miz sariq балясина deydi. Har doimgidek bu yilgi sezonda ayniqsa juda moda bo'lyapti bu fasonimiz. Балясина lari Best firmaniki, trubalar Best firmaniki, qalin, sifatli, mustahkam bo'ladi. Do'stlar, ichkariga, tashqariga, любой yerga qo'yiladigan перила larimiz, ya'ni uylarga, ishxonalarga, balkonlarga, hatto навес lar ham нержавейка dan qilinadi. Нержавейка larimiz 15 xildan ortiq fasonlarimiz bor. Ko'ramiz desanglar, 0550 bilan 47 44 54 nomeriga WhatsApp orqali murojaat qilsanglar, biz yigitlar sizlarga katalog tashlab, подробный ma'lumot beradi. Yo'qsa заказ bersanglar, tez, mustahkam, sifatli qilib yasab berishadi. Do'stlar, bizni xizmatlar materiali, установка si ichida. Narxlariga keladigan bo'lsak, 1 metri 2000 so'mdan 10 ming so'mgacha guliga, materialiga, materialda qalin yupqasiga qarab narxlari har xil bo'ladi. Hamisha yaxshisi yaxshi baho bo'lgan. Do'stlar, 10 yillik garantiyamiz bor. Best degan kompaniyani materiallarida qilinadi. Ishimizga ham, materialimizga ham 10 yil kafolat beramiz. Adreslarimiz: O'sh Qorasuv yo'li, Narimon degan yerda, Нержавейка O'sh degan ishxona, do'stlar. Kelasizlar, ko'rib, живой kataloglarimiz ham bor, ko'rib, заказ berib ketsanglar, tez kunlarda bitirib beramiz. Agarda uylarga telefon qilib chaqirsanglar, bizni xizmatimizni ichida borib, o'lchab, sizlarga katalog ko'rsatib, ana shu uylarda договор qilib berish xizmatlarimiz ham bor. Xizmatdagi raqamlarimizni yozib olasizlar, do'stlar: 0554 bilan 17 71 71, 0550 bilan 47 44 54. Нержавейка O'sh, do'stlar, hamisha xizmatinglarda.